Her qanday qayda nizam prinsipning ustida turdig'ini, yuksak o'rinda turdig'ini odamiylik. Sen mayli nima xizmat qil, unvoning qaysi darajada bo'lsin, qanchalik odamga bosh bo'l, senda misqolchilik odamiylik bo'lmasa, sen odam hisoblanmaysan. Xalq nomini suiiste'mol qilib turib, o'zingning ijtimoiy o'rniga shunchalik ishash qilib ketdingmi? Suv ketidi, tosh qoladi, o'sma ketidi, qosh qoladi deydi. Mayli qanchalik bo'ron chapqoni, mayli qanchalik qiyin kunlar bo'lsin, bu hammasi sinoq. Bizni tumaydi bu mehnat, senda tumaydi ham bu davlat. Bu aslida mushu fursatlarda eng yaxshi odamiylik bilan boshqalarga xizmat qiladigan, kishilarning ahvozlariga quloq soladigan, ehtiyojlarini o'taydigan eng yaxshi bir fursat. Lekin maktabda nima o'qigan, shu vaqtda nima yeganman bilmayman. Mushu ishlar bilan mush ishlar sababidan osmonga chiqib ketadigandak tuyg'uda yashayotgan shu munofiqlar anglash. Bu jahon o'tni jahon. Bu jahonninki o'yinini bir kun Ra'no o'ynaydi, bir kun Barno.